Parishon, hamma narsa bor, lekin nimadir kamdek. Go'yoki bu kunlarim oldin ham o'tib bo'lgandek. Zerikarli tuyuladi ham ba'zida hayotim, ammo yashab kelmoqdaman man o'zim xohlagandek. Yolg'izman to'g'ri, lekin bu sizni degani emas. Ortimdan gapirishdi yaqinlar, begona emas. Kim nima desa desin, gapirib, g'iybat qilib, lekin yuzma yuz kelganda o'zimga aytolganmas. Boylik, mansabim bor, ayting, nega halovat yo'q? O'tar kun bir xillikni, nega unda salovat yo'q? Izladim haqiqatni yolg'on to'lgan bu dunyoda. Shu boylikni dastidan tinchgina yashashga vaqt yo'q. Yaxshi inson bo'lish, biladim, juda ham qiyin. Nafsim uchun ibodat hamma narsadan keyin. Ichimdagi ovozlar to'xta deya baqiradi. Birdan bu dunyoda bor yo'g'ing axir, aytgin.